Yanvar oyida 10 kun ketma-ket Yigitda Zamna festival bo'ldi. Bu yerda har xil DJlar keladi, o'zining programmasini qo'yadi va programmachi qanaqadir bir-biriga ulangan. Misol uchun bittasi hayot yaralishi, o'limdan keyin hayot, dunyoni mo'jizalari mana shunaqa. Lekin bu festivaldachi ashulaga emas e'tibor berishingiz kerak. Orqasida illyustratsiya juda ham qo'rqinchli. E'tibor beradigan bo'lsangiz, bitta DJ programmasida ona qornida narsa turganda dunyoga kelishga harakat qiladi, yirtib chiqib, как бы. Keyin dunyoga kelgandan keyin u jonsiz holatda bo'ladi va uni jonlantirish uchun qanaqadir simlar tiqadi yuragiga, bo'yniga, nimasiga, qorniga. Mana shu joyini men nimaga deb ChatGPTning ma'lumotlarini mana shu robot bilan ulashini o'ylab qoldim. Endi bu robotligini hozir yaxshilab e'tibor bersangiz ko'ziga bitta ko'zini o'chirib qo'yishgan. Endi tushunasizlar nima haqida gap ketayotganini. Keyin oyna bo'ladi-da shu robotda. Oynani sindirgandan keyin bundoq ko'zi bilan, mrachni ko'zi bilan odamlarga qaraydi. O'shaning uchun do'stlar, ehtiyot bo'laverishimiz kerak. Bitta yana shunda ko'zni qo'yishgan, ko'zdan tepaga qaralmagan bitta ko'z auditoriyaga qaratilgan, katta ekranda. Odamlar shu narsani mazah qilib yuribdi. Endi bu Yigitda Giza piramidalari yonida qo'yilgani behuda bo'lmasa kerak, menimcha, bu Firavnning ona vatani, qanaqadir baribir la'natlangan joy bo'lishi mumkin. Endi buni yaxshiroq biladigan odamlar bo'lsa tushuntirib yuboringlar. Eng odamni xafa qiladigan joyi mashilning o'rtasida yana bitta katta musulmon davlatda mashida konsert beriladi. Bu asosiy Turkiya, o'zbeklar ham borib qo'yishi mubolag'a emas, endi ashula-ku bu oddiy deb borib qo'yishadi. Shuning uchun do'stlar, o'zingizlar ehtiyot qilinglar, ChatGPT ashula tomonga chapga sog' bo'linglar.